İlyos alayhissalom. Qur'oni Karimda İlyos alayhissalomning payg'ambar ekanligidan boshqa ma'lumot berilmagan. Lekin tarix kitoblarida İlyos haqida ko'pgina rivoyatlar mavjud. Ularning barchasi Isroiliyot hikoyalaridan to'plangan. İlyos alayhissalom qavmi Bal nomli butga sig'inib, zalolatga botgach, ularni hidoyat yo'liga da'vat etish uchun payg'ambar qilib yuborildi. Ammo ular da'vatni qabul qilmadilar. Lekin Balabakka podshosi Ajib iymon keltirib, İlyos alayhissalom da'vatini qabul qildi. Podshohning Arbil nomli xotini bo'lib, podshoh urushga yoki biron safarga ketsa, uning o'rniga qolib hukmronlik qilardi. Arbil nihoyatda bemehr, ochko'z, fisq va fasodga ruju qo'ygan ayol edi. Podshohning uyi yaqinida Muzdaki nomli bir solih kishi bo'lib, u o'z mehnati bilan chiroyli bog' barpo qilgandi. Podshoh gohida o'z ahli ayoli bilan kelib, orombaxsh bog'da istirohat qilib ketardi. Arbil eriga hasad qilib, qanday qilib bo'lsa ham bu bog'ni o'ziniki qilib olishni ko'ngliga tugib qo'ydi. Kunlardan birida podshoh safarga ketib, Arbil odatdagidek uning o'rniga hokim bo'lib qolgach, fursatdan foydalanib, o'zining badniyatini amalga oshirish rejasini ko'rdi. Bir necha kishilarni yollab, o'z qo'shnisi Muzdakiga qarshi fitna va ig'vo uyushtirdi. Yollangan kishilar Muzdakiga tuhmat qilishib, Arbil huzurida u podshohni haqorat qildi deb yolg'on guvohlik berishdi. Podshohni haqorat qilganlar o'limga mahkum edi. Muzdaki podshohni haqoratlamaganini aytib, o'zini oqlashiga qaramay, Arbil uni o'limga buyurdi. Bog'ni o'ziniki qilib oldi. Bu adolatsizlik Allohning g'azabini qo'zg'atdi. Podshoh Ajib safardan qaytgach, bu shum xabarni eshitib afsuslandi. Ayoli Arbilni qo'shnilik haqqi hurmatiga rioya qilmay, bu bog'dan istagan vaqtida foydalanib turganiga qaramay, Muzdakini nohaq qatl ettirgani uchun qattiq koyidi. Arbil bo'lar ish bo'ldi deya erini tinchlantirdi. Alloh taolo İlyos alayhissalomga Balabakka shohi Ajibga borib xabar ber. Solih banda Muzdakini nohaq qatl qilingani uchun tavba va istig'for etib, uning bog'ini o'z merosxo'rlariga qaytarib bersin. Aks holda u podshoh va uning ayoli shu bog'da halok bo'lib, jasadlari suyakka aylanguncha o'liklari bog'da xor bo'lib qolur dedi. İlyos alayhissalom Parvardigor amrini Ajibga yetkazdi. Buni eshitgan Ajib İlyosga qarata, biz senga ergashib nima foyda ko'rdik? Boshqa shohlar butga sig'insalar ham bizdan yaxshiroq yashashmoqda. Sen esa faqat unday qil, bunday qil deb amr qilursan, dedi. Va İlyosni o'limga buyurmoqchi bo'ldi. Shunda İlyos alayhissalom undan qochib, tog'larga chiqib yashirdi. Ajib esa
avvaldagidek yana butga sig'inishga berilib ketdi. İlyos alayhissalom shu ketganicha bir necha yil tog'larda istiqomat qilib yurdi. Oradan 7 yil o'tgach, Alloh taolo unga vahiy yuborib, sen mening rasulim bo'lsang va men sening duolaringni inobat etib turgan bo'lsam, ne uchun xafa bo'lursan dedi. İlyos, Parvardigoro, o'zingga ayonki, bu Bani Isroilni hidoyat yo'liga sola olmay umidlarim uzildi. Ular yuzimga qarashni ham xohlamaydilar. Endi sen mening jonimni olib, bu mashaqqatdan xalos etgin dedi. Qavmingni isloh qilish senga yuklatilgan bo'lsa, nechun joningni olayin? Sen mendan nimani so'rasang, shuni men berayin degan vahiy bo'ldi. Shunda İlyos alayhissalom o'ziga yomg'ir yog'dirish ixtiyorini berishni so'radi. Chunki qavm qahatchilik bo'lib, ochlik azobini tortmas ekan, Allohni e'tirof etmas edi. Alloh taolo 3 yilgacha yomg'ir yog'dirish ixtiyorini İlyos alayhissalomga berganligini, İlyosga tegishli rizq doimo muhayyo bo'lishini vahiy etdi. Shunda İlyos alayhissalom zalolatga ketgan qavmini duoibat qildi. 3 yil ketma-ket yomg'ir yog'may qahatchilik bo'lib, ko'pgina daraxtlar quvrab, chorva mollari halok bo'ldi. Odamlar boshiga og'ir kunlar tushdi. İlyos alayhissalom qavmini duoibat qilgach, ular ko'zidan g'oyib bo'ldi. Qayerda bo'lmasin, Alloh taolo İlyosning rizqini o'zi yetkazib turdi. Bani Isroil qavmi doimo uni axtarar, qayerda non hidi kelsa, İlyos shu yerda deb o'sha xonadonga kirib, İlyosni qidirib, ahli xonadonga ko'plab aziyat yetkazar edi. Zalolatga ketgan xalq ana shu tariqa Allohning g'azabiga uchrab, balolarga giriftor bo'ldi. Parvardigor amrini unutib, iymondan ayrilgan, hidoyat yo'lidan adashayotgan qavmlar uchun bu qissada ibratli hikmatlar bor. Shu o'rinda Qur'oni Karim oyatlaridan ba'zilari tafsirini keltirib o'tamiz. O'z robbilariga kufr keltirganlar uchun jahannam azobi bordir va u qanday ham yomon qaytadigan joy. Mulk surasi 6-oyat. Bu gapni yolg'onga chiqaruvchilarni mening o'zimga qo'yib qo'y. Biz ularni o'zlari bilmagan tarafdan asta sekin olamiz. Qalam surasi 44-oyat.